hurmatli do'stlar kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang siz uchun bu bir soniya xolos biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlar bilan tezkor filmning navbatdagi soni bugun siz bilan koreya kino kinositalari tomonidan suratga olingan va oskar mukofotiga sazovor bo'lgan ajoyib film haqida gaplashamiz film nomini film tavsifidan topishingiz mumkin qani ketdik koreyaning seul shahrida joylashgan kichik yer to'lalaridan birida kim oilasi istiqomat qilar edi ularning yashash tarzi va moliyaviy holati biroz og'irroq va shuning uchun ular pul topish uchun har xil ishlarni bajarib kun ko'rishardi oila boshi ya'ni otasi kite onasi chungsoq qizi kiyung va o'g'li kivo birgalikda pul ishlash maqsadida pizza коробkalarini yasab chiqishmoqda ularning internetga ulanish uchun telefonlarda yetarlicha pullari bo'lmaganligi sababli qo'shni uydagi oilaning wi fi tarmog'idan yashirincha foydalanishadi va shu tariqa ular yasha davom etishadi kunlarning birida ularning uyiga kivoning do'sti tashrif buyuradi va do'stiga otasidan qolgan mo'jizaviy toshni beradi va bu tosh omad olib kelishini aytib unga tuhfa qiladi shundan so'ng ikki do'st kechki ovqatga chiqishgan ke vaqti ular o'rtasida suhbat boshlanadi kivoning do'sti hozirgi ishlab turgan ishidan bo'shaganligi va chet elga ketayotganligi sababli o'z o'rnini do'stiga taklif qiladi do'stining taklifiga ko'ra kivo boy oilada yashovchi qizning yo'llanma ingliz tili o'qituvchisi bo'lishi kerak edi kivo ingliz tilini yaxshi bilishiga qaramay universitetni moliyaviy imkoniyati yetmaganligi sababli tugata olmagan va diplomi yo'q edi ammo uning do'sti bu diplomni soxtalashtirish mumkin ekanligini aytib uni yangi ish uchun boy oila uyiga suhbat ga taklif qiladi kivo bu taklifga rozi bo'ladi va opasi ki yongdan yordam olib universitetni tugatganligi haqidagi soxta diplomni tayyorlab do'sti aytgan boy oila xonadoni tomon yo'l oladi kivo boy oilaning uyiga keladi va bunday hashamatli uyni ko'rib hayron qoladi lekin buni sezdirmaslikka ke harakat qiladi uni uy xizmatkori bo'lgan gukmun kutib oladi va ichkariga taklif qiladi ichkarida uni boy oila xonadoni bekasi va qizning onasi bo'lgan choy yong ishga qabul qilish uchun suhbatdan o'tkazadi u soxta diplom bilan kelgan ki wo, uning hujjatlari soxta ekanligini sezmaydi va sinov tariqasida qizi Dahi bilan tanishtiradi shundan so'ng ular birinchi ingliz tili darsini boshlashadi va dars vaqtida yangi o'qituvchidan biroz uyalgan va hayajonlangan qizni kivo tinchlantiradi va uning ko'ngliga yo'l topib unga yoqib qolishga ulguradi choyyong yangi o'qituvchini ishga qabul qiladi hamda unga ko'proq oylik maosh taklif qiladi ular suhbatlashib o'tirgan vaqtda Choyyongning kichik farzandi Da Song o'ynab pastga tushadi choyyong kichik o'g'lining qobiliyatlari va chizgan suratlarini kivoga ko'rsatadi shu onda kivoning xayoliga bir fikr keladi va uning o'g'lida san'atga bo'lgan kuchli qobiliyati borligi va uni rivojlantirish uchun unda rassomchilik bo'yicha malakali mutaxassis tanishi bor ekanligi haqida aytib o'tadi kivoning bu gaplaridan so'ng choyyong o'g'lini shug'ullantirish uchun o'sha mutaxassisni uyga olib kelishni so'raydi kivo unga rozilik bildirib keyinchalik o'z uyi tomon yo'l oladi bu rassomchilik bo'yicha taklif qilgan mutaxassisi aslida kivoning opasi ke yung bo'lib u ham soxta hujjat tayyorlab va san'at haqida internet tarmog'idan qisqa ma'lumot o'qib choy yongning oldiga ishga suhbat uchun keladi kivo va ki yung aslida opa uka ekanliklarini sir tutishadi va buni uy bekasiga aytishmagan holda shunchaki oldin birga ishlagan hamkasblardek tutishadi uy bekasi bu safar ham soxta hujjatlarga ishonib o'g'li uchun rassomchilik va psixologiya o'qituvchisi sifatida ke yungni ham sinov tariqasida ishga oladi bu orada kevo va o'qituvchi qiz navbatdagi dars mashg'ulotini o'tashadi va dars vaqtida ularning munosabatlari yanada mustahkamlana boshlaydi kichik farzand Da Songning birinchi darsidayoq o'z yo'liga sola olgan ke yung ham ishonchni oqlagan holda ishga qabul qilinadi shundan so'ng ke yung uyga qaytmoqchi bo'lib turganida boy oila xonadoni egasi park dong kelib qoladi va uning rafiqasi uni yangi rassomchilik bo'yicha o'qituvchi bilan tanishtiradi park dong kech bo'lib qolganligi sababli o'qituvchini uyiga yetkazib qo'yish uchun o'zining shaxsiy haydovchisiga topshiriq beradi va ke olib haydovchi uning uyi tomon yo'l oladi shundan so'ng yo'l davomida ular suhbatlashib ketishadi va keyinuning xayoliga bir fikr keladi u sezdirmagan holda o'zining ichki kiyimini mashina saloniga tashlab o'zi bekatga yaqinlashganida mashinadan tushib qoladi ertasi kuni kim oilasi a'zolari o'zaro yangi ishlaridan qancha maosh oylik olishayotganligi haqida suhbatlashishadi va keyingi harakatlarini kelishib olishadi bu vaqtda esa park dong o'z mashinasida haydovchisi o'rindig'i ostida qizlarning ichki kiyimini topib oladi va bu haqida o'z rafiqasi bilan suhbatlashib o'tgan kechada yangi o'qituvchi va haydovchi o'rtasida nima sodir bo'lganligini aniqlashtirishni so'raydi bundan shubhasi ortgan choy Young, tugetken, yong mashg'ulotni tugatgan key yong bilan haydovchi o'rtasida o'tgan tunda nimadir sodir bo'lganligini so'raydi keyyung bo'lsa o'z uyiga yetmasdan ertaroq mashinadan tushib qolganligini va haydovchi o'z ishi bilan boshqa joyga ketganligini aytib javob qaytaradi choy yongni haydovchidan shubhalanayotganligini sezgan key yong unga o'zining yoshi katta tajribali va ishonchli haydovchi tanishi borligini aytadi bu gaplarni eshitgan choyyong yosh va qizlarga mukasidan ketgan deb shubhalanayotgan haydovchisining o'rniga aytgan haydovchini ishga qabul qilish uchun uni suhbatga chaqiradi keyun taklif qilgan haydovchi aslida uning otasi u boy xonadon mashinasi haqida avtosalonga borib yaxshilab tanishib chiqadi so'ngra park donning yoniga ish uchun suhbatga borib sinov tariqasida haydovchilik qiladi u mashinani yaxshi haydaydi va oldin bunday mashinada haydovchilik qilganligi haqida yolg'on gapirib mashina egasining ishonchiga kiradi haydovchi sifatida ishga qabul qilinadi endilikda firibgarlar oilasining oldida eng qiyin vazifa qolgan edi ular oilaviy boy oila xonadoniga joylashib olishi uchun uy xizmatkori sifatida anchadan buyon ishlab kelayotgan mun gvan o'rniga ke yungning onasi chung sokni olib kelish kerak edi kunlarning birida kevo dahedan dars vaqtida uy xizmatkorining shaftoliga allergiyasi bor ekanligi haqida eshitib qoladi va bu imkoniyatdan foydalanishga kirishadi uy xizmatkoriga sezdirmasdan shaftolining changini sepib ketadi uy xizmatkori allergiya oqibatida to'xtovsiz aks uradi va yo'talishni to'xtatish maqsadida shifoxonaga boradi uni kuzatib yurgan kitek holda xuddi tasodifiy selfi tushayotgandek o'zi bilan birgalikda shifoxonada o'tirgan uy xizmatkorini ham suratga oladi keyingi kuni ketek uy bekasi bilan do'konga borgan vaqti telefonidagi uy xizmatkorini shifoxonada tasodifiy ko'rib qolganligini va u sil kasalligiga chalinib qolganligi haqida aytadi choyyong bu ma'lumotga ishongisi kelmaydi va uyga qaytib bu gaplar qanchalik rost ekanligini tekshirib ko'rmoqchi bo'ladi ular uyga qaytishganida uy xizmatkori yutalib so'ngra qog'oz sochiqni axlatga tashlayotganligini ko'rib qoladi ketek bo'lsa uy xizmatkori boshqa xonaga chiqqanidan so'ng atayin axlatdagi qog'oz sochiqqa qizil rangli bo'yoqni sepib uy bekasiga ko'rsatadi va uni ishontiradi choyyong uni ham boshqa bahonalarni sabab qilib uni ishdan bo'shatishga majbur bo'ladi barcha uy ishlarini o'zi bajarishga qiynalgan uy bekasiga boshqa uy xizmatkorlari topish uchun haydovchi kitek ularga maxsus uy xizmatkorlari yo'llovchi tashkilot vizitkasini beradi boy xonadon a'zolari vizitkada ko'rsatilgan tashkilotiga qo'ng'iroq qilishadi va bu raqam ham soxta bo'lib qo'ng'iroqqa kitekning qizi javob beradi u o'zini tashkilot xodimi sifatida ko'rsatib ularning uylariga xizmatkor sifatida xodim yuborishlarini aytadi bu ayol aslida uning onasi bo'lib u ham boy oilaga xizmatkor sifatida ishga qabul qilinadi endilikda butun boshli firibgarlar oilasi a'zolari xuddi bir birini tanimagandek bir oilaligini bildirmagan holda boy xonadonda ishlashni boshlaydi ammo kunlarning birida uy bekasining kichik o'g'li barcha xodimlarining kiyimlaridan bir xil hid kelayotganligi va bu qandaydir g'alati ekanligi haqida onasiga aytadi chunki firibgar oila a'zolarining kiyimlari o'z uylarida bir xil poroshokda yuvilar edi va ularning kiyimlariga zax yertuvlaning hidi o'rnashib qolgan edi ammo uning ota onasi yosh bolaning gaplarini e'tiborsiz qoldirishadi ko'llarning birida boy oila xonadoni a'zolari sayohat qilish uchun uyni tark etishadi firibgarlar oilasi hashamatli xonadonda bemalol ko'ngil xushlik qilishni boshlaydi kivo o'z o'quvchisi xonasiga kirib uning shaxsiy kundaligini o'qish uchun oladi va boshqa oila a'zolari esa stol atrofida qimmatli vino ichib xursandchilik qilishadi shu vaqtda kutilmaganda eshik qo'ng'irog'i jiringlaydi va bu eski uy xizmatkori mun gvan edi u uyda yerto'lasida buyum qolib ketganligi va uni olib tezda qaytib ketishini aytadi chunsok esa o'z oila a'zolarini berkitib eski uy xizmatkorini ichkariga kirgizadi eski uy xizmatkori yerto'lada uzoq vaqt qolib ketganligi sababli undan shubhalangan chunsok uning oldiga tushadi u pastga tushganida mungvan devor oldidagi javonni surishga harakat qilayotganini ko'radi bundan hayratlangan chunsok unga yordam berishga harakat qiladi va javonni surib uning orqasidagi sirli eshikka ko'zi tushadi bu sirli eshik maxfiy joy bo'lib hattoki bu joy haqida uy egalarining o'zlari ham bilmas edi yashirin sirli eshik ortida eski uy xizmatkorining turmush o'rtog'i ko'p yillardan buyon yashab kelayotgan edi u katta qarzga botgan jinoyatchi bo'lib qidiruvda bo'lganligi bois to'lada hayot kechirib kelayotgan edi eski uy xizmatkori bo'lsa uni barchadan yashirib kelayotganligi va har kuni kechqurun barcha uxlaganida unga yegulik berib g'amxo'rlik qilib kelganligini aytib o'tadi bu xabarni uy egalariga aytmasligini undan iltimos qiladi va hattoki bu xabarni sir saqlash uchun pul ham taklif qiladi ammo bu holatni bilgan chungsok darhol uy egalariga xabar bermoqchi bo'lgan vaqt kutilmaganda onasidan xavotir olib yashirincha kuzatib turgan oila a'zolari zinadan yiqilib o'zlarini namoyon qilib qo'yishadi ular og'riqdan baqirib bir birining ismlarini aytib qo'yishadi buni ko'rgan eski uy xizmatkorlari bu ischilarning barchasi bir oila a'zolari ekanligini bilib qoladi va darhol telefoniga dalil sifatida videoga olib uy egalariga yuborish haqida qo'rqita boshlaydi bu orqali eski uy xizmatkori butkul nazoratni qo'lga oladi u asiradagi firibgar oila a'zolariga shu kunga qadar yashirincha ravishda uy egalari yo'q bo'lgan vaqtda turmush o'rtog'i bilan maroqli vaqt o'tkazganini aytib beradi shu onda chung sok kutilmaganda unga hujum qiladi va uning o'g'li telefonda saqlangan videoni o'chirib tashlashga muvaffaq bo'ladi shu onda uy telefoni jiringlaydi va hamma jim bo'lib qoladi chung sok telefonni ko'taradi va unga uy egalari kuchli yomg'ir tufayli uyga qaytishayotganligini aytib kechki ovqatni tayyorlashni buyuradi chung sok tezda ovqat pishirishga va uning a'zolari esa stol ustini tozalab eski uy xizmatkori va uning turmush o'rtog'ini maxfiy yerto'laga qamab qo'yishga kirishadi va uy egalari ichkariga kirib kelishadi yerto'ladan qochib chiqayotgan eski uy xizmatkorini chunso pastga itarib yuboradi va u boshidan qattiq jarohat olib hushdan ketadi uning turmush o'rtog'i bo'lsa morzi alifbosi ko'rinishidagi chiroqdan foydalanib yordam so'raydi ammo uy egalari buni sezishmaydi buni ko'rgan kitek uni boshqa bunday qilmasligi uchun bog'lab qo'yadi va o'zi uy egalari kechki ovqatdan so'ng xonalariga chiqib ketgach uydan chiqib ketmoqchi bo'ladi uydan chiqib ketish vaqtida boy oilaning kichik farzandi da dasong yugurib chiqadi va ularni ko'rmagan holda tashqarida palatka qurmoqchi bo'ladi firibgarlar esa stol ostiga yashirinishga majbur bo'lishadi yosh farzandining tashqarida o'ynayotganligini ko'rgan boy oila egasi va uning rafiqasi farzandiga ko'z quloq bo'lib turish maqsadida firibgar oila a'zolari yashiringan xonada qolishga qaror qilishadi va tunni shu yerda o'tkazishadi nihoyat ular uxlagach stol ostidagi firibgar oila a'zolari tashqariga chiqishga muvaffaq bo'lishadi va uylari tomon yo'l olishadi qachonki ular uylariga qaytishganda kuchli yomg'ir tufayli uylarini suv bosgan bo'ladi va ular tunni jamoat gimnastika zalida o'tkazishga to'g'ri keladi kivo omad keltiruvchi toshni bag'riga bosgan holda yer yerto'lada qamalgan asrlar bilan o'ziga kelgan muammoni qanday hal qilish bo'yicha chuqur o'yga tolgan holda uyquga ketadi bu orada yerto'lada og'ir jarohat olgan eski uy xizmatkori vafot etadi va uning turmush o'rtog'i esa bir amallab bog'langan holdan qutuladi va yordam so'rashni boshlaydi ammo uni hech kim sezmaydi ertasi kuni uy bekasi kichik o'g'lining tug'ilgan kunini nishonlash maqsadida tashqarida stol bezatmoqchi bo'ladi unga kiitek yordam beradi ammo o'z uyini suv bosganini va endi uysiz qolganini o'ylab siqilardi chungsok tashqarida stol bezatishni boshlaydi va uning qizi esa o'qituvchi sifatida maxsus mehmon bo'lib uy bekasiga yordamlashadi tashqarida bo'lsa uy egasi janob park va kiitek hindular kiyimini kiyib o'g'lini xursand qilmoqchi bo'lib turishadi bu vaqtda ingliz tili mashg'ulotini tugatgan kivo qo'lidagi omad keltiruvchi tosh bilan yerto'ladagi mau oslardan yashirincha xabar olish uchun pastga tushadi ammo eski uy xizmatkorining jinoyatchi turmush o'rtog'i unga hujum qiladi va uning qo'lidagi tosh bilan kivoning boshiga jiddiy jarohat yetkazadi so'ngra oshxona pichog'ini olib tug'ilgan kun bazmi bo'layotgan hovli tomon yo'l oladi u firibgar oila a'zolaridan qasos olish maqsadida birinchi bo'lib yungni bilsa, uçun, ki yungni pichoqlaydi buni ko'rib dahshatga tushgan bolakay hushdan ketadi barcha mehmonlar qo'rquvdan qochishni boshlaydi deysong bo'lsa og'ir jarohatlangan o'qituvchisini tuzatish maqsadida uni ko'tarib tashqariga yo'l oladi yaralangan qizning hayotini saqlab qolish uchun kitek uning yoniga keladi bu orada chu'ngsok qizini pichoqlagan jinoyatchiga temir six bilan hujum qiladi u egasi kitekka bo'layotgan voqealarga e'tibor bermaslikni va tezda hushidan ketgan o'g'lini shifoxonaga olib borish kerakligini aytib buyruq beradi joni uzilayotgan qizga e'tibor bermaslikni eshitgan kitekning jahli chiqadi va uy egasiga ham pichoq urib uni o'ldiradi hamda o'zi qochib qoladi mudhish voqealar yakunlangach kivo shifoxonada o'ziga keladi va vaqtinchalik ruhiy kasallikka chalinadi u o'zini anglashni boshlaganida opasi vafot etganligini va otasi bo'lsa daraksiz yo'qolganligi va qidiruvda ekanligini biladi kivo va uning onasi sud zalida oqlanishga erishadi va eski uylarini ta'mirlagach uyga qaytishadi kivo yangiliklar o'zlari ishlagan boy xonadon endilikda bo'sh ekanligini biladi va bir oydan so'ng u yerga borganida u uyda yangi germaniyalik uy egalari o'tirishganini ko'radi shu onda uydagi chiroqlardan birida morzi alifbosi orqali xabar berilayotganini sezib qoladi bu yordam xabarini qotillik uchun qidiruvda bo'lgan otasi kitek yuborayotgan bo'lib u bir necha oylardan buyon maxfiy yerto'lada jon saqlab kelayotgan edi bu xabarni olgan kivo kunlarning birida uyga yashirincha kirib otasiga xat qoldiradi bu xatda bir kun vaqt kelib ko'p pul topishini like va bu uyni sotib olib otasini qutqarishi haqida yozilgan edi videoga layk bosing va kanalga obuna bo'ling keyingi videoda ko'rishguncha